Assalomu alaykum aziz va muhtaram teletomoshabinlar. O'zbekiston tarixi telekanalida yana aslida qanday ko'rsatuv? Biz qadim va yaqin tariximizning eng haqqoniy aksini ko'rish. Bu borada bahsli va munozarali jarayonlarni birgalikda muhokama qilishni maqsad qilganmiz. Demak, ko'rsatuvimizni boshlaymiz. Azizlar, barchamizga yaxshi ma'lumki, biz yashayotgan zamin azaldan buyuk allomalarga beshik bo'lgan. Bugun aslida qanday ko'rsatuvimizda aynan Turon zaminidan yetishib chiqqan buyuk allomalar va ularning dunyo ilm-fani sivilizatsiyasiga qo'shgan ulkan hissasi haqida so'z yuritamiz. Bugun mana shu maqsadda xalqaro doiradagi professor, tarixchi olimlarimizni taklif etganmiz. Assalomu alaykum, studiyamizga xush kelibsiz. Shohistapa, muhtaram teletomoshabinlarimizga eslatib o'tamiz, bugun aslida qanday ko'rsatuvimizda qozog'istonlik va qirg'izistonlik olimlarimiz, tarixchi professorlarimiz ishtirok etyapti. Ayniqsa mana shu hozir mana qo'shni respublikalarimiz, umuman Turon o'lkasi, Turon zaminida har bir qadimgi davrdan to bugungi kungacha juda buyuk allomalar yetishtirib bergan va ular dunyo ilm fani taraqqiyotiga bir o'ziga xos bir hissa qo'shgan. Bugun ko'rsatuvimizda endi mana shular, ular kimlar edi? Fanlarning qaysi bir jabhalariga bir beqiyos hissa qo'shdi degan savollarga bugun javob olishni maqsad qilganmiz. Shohistapa, dastavval sizdan eshitsak, bu zamindan yetishib chiqqan buyuk allomalar haqida so'z borganda biz dastavval kimlarni tilga olgan bo'lardik? Marhamat. Bizning ota-bobolarimiz o'sha Turkiston zaminida 3000 yillik davlatchilik tarixiga ega va biz o'sha davrlarni ko'z oldimizdan o'tkazar ekanmiz. Hozir ta'kidlab o'tganimdek, irrigatsiya sohasi, ziroatchilik sohalari yoki bo'lsa hunarmandchilik, hamma sohalarni ular shunaqa siyosat, barcha sohalarni shu qadar maromiga yetkazdiki, ilm darajasiga olib chiqdiki, ilm bilan hamohang qildiki, bularni hammasi bu keyinchalik o'sha katta ilmiy kashfiyotlarga sabab bo'ldi. Mana arab xalifaligi paydo bo'lib, biz uni tarkibiga kirganimizdan keyin aytishlaricha arab xalifasini tushiga Aristotel kirarkanda, sizni diningizga qarshi emas bizni bilimlarimiz, bizni ham o'rganing degan bir gapni aytib tush ko'rdim deb bir rivoyatda o'qib qolganman. Shundan keyin olimlarni to'plar ekan, yig'inglar o'sha qadimgi yunon kitoblarini, qadimgi yunon rim manbalarini, o'sha faylasuflarning asarlarini, boshqa bo'ladimi, pifagor bo'ladimi, boshqa-boshqalar hammasini yig'inglar. Qadimgi fors, qadimgi hind manbalarini yig'inglar va uni arabchaga tarjima qilinglar. Bu yerda hozir aytganimdek, ilm fan kuchli bo'lganmi, buyuk ipak yo'li o'tganmi yurtimizdan, o'sha markaziy Osiyo hududlaridan juda katta buyuk ipak yo'li o'tganmi, bu yerda ziroatchilik, hunarmandchilik, hamma soha juda katta rivojlanishlarni boshdan o'tkazganmi, bu qandaydir bir turtki berib yuborganda, bilasizmi, mana shu buyuk ipak yo'lining rivojlanishi, oldindan rivojlanib kelgan davlatchilik asoslarimiz, o'shaligi Amudaryo xazinalarini ko'rsak, Kushon imperiyalari mana shu Dalvarzin tepadan chiqqan, o'sha Fayos tepa, boshqa Qora tepa, Zar tepa, Ming tepa va boshqa juda ko'p joylardan, uni aytsak adog'iga yetib bo'lmaydi, chiqqan o'sha moddiy ma'naviy yodgorliklarimizni, o'sha rasmlar, boshqalar ko'rsangiz, shunaqa bir takomiliga yetgan sivilizatsiya, tamaddun o'chog'i paydo bo'lganini ko'ramizda, keyin bu o'shanga bir qandaydir turtki berib boradi. Buyuk ipak yo'li, o'sha yerda innovatsiyalarning nima qilinishi, masalan, nafaqat ilm fanda, yangi-yangi o'sha yangi texnologiyalar deymizmi, yangi matolar deymizmi, yangi qurollar, hamma narsa bir-biriga bir-biri bilan o'sha nima deydi, integratsiya jarayonlari juda katta kechganligi uchun ham bizda o'sha Samarqand, Buxoro kabi shaharlarimiz va Markaziy Osiyo masalan, Yassi, boshqa masalan, boshqa-boshqa ming yillik shaharlarimiz, O'sh deymizmi, Jallobod, boshqa shaharlarda mana shu Markaziy Osiyo umuman u uzoqqacha Konstantinopolgacha ketgan, masalan, Xitoydan boshlangan buyuk ipak yo'llaridagi hamma innovatsiyalar, yangi texnologiyalar, yangi bilimlar kirib keldi. Bu ham o'shani yangi avlod olimlar paydo bo'lishiga ta'sir ko'rsatdi. O'sha hozir aytganimdek, tarixda bitta misol aytaman. Aleksandr Makedonskiy kelganda bir odam yerga quloq solayotgan ekan. Bu nima qilyapti deydi, bir rivoyatda aytilishicha. Bu deydi, yer oqimini, yerning yer ostidagi suv oqimini aniqlayapti deydi.
Chunki biz bilamiz ki yer ostida ham daryolar oqadi. Ular qaysi o'simlik qayerda o'syapti, otlarni yugurtirib qo'yaradi, xurkkan, boshqa qilgan va o'zlari biladi. O'sha qadimgi miroblar o'sha yerlarni qazib, yer osti kanallari bilan ishlagan, doimiy ravishda. Bilasizmi, juda katta korizlar, yuzlab, minglab korizlar o'sha to'plangan suvlarni ham yig'ib turib, o'sha ziroatchilikka, boshqa narsaga, o'sha xo'jalikka, boshqaga ishlatishgan. Va mana shularni ko'rar ekamiz, keyinchalik o'sha Qurdoba amirligi bo'lganda ham o'sha bizdagi o'sha korizlar, sardobalar va boshqa ilmlar ham kirib borar ekanda Yevropaga ham, Andalusiyaga ham. Men aytmoqchimanki, mana shu ilmlar bilan qo'shilib, o'sha hamohang bo'lib, milliy tomirlarimizdan suv ichib, ular bilan ishlab olimlarimiz o'sha ishlarni yana ham takomillashtirib, o'sha Grek, Rim qadimgi fors, hind manbalarini ham o'qib, ulardan ham yirikroq bir pog'onaga chiqib, shunday bir katta kashfiyotlarni amalga oshirdilar. Masalan, Abu Rayhon Beruniyni o'zini olib qaraydigan bo'lsak, dunyodagi o'sha sharqdagi birinchi globusni yaratgan. O'sha birinchi bo'lib Amerikani mavjud ekanligini aytganda, chunki aytadiki, biz yerning tuzilishiga qarab o'sha geografik xaritalarni tuzgan, yerni massasini o'lchagan, diametrini o'lchagan, boshqa qilgan, o'sha Hindistonda o'sha o'lchagan joylarigacha biz ham ijtimoiy tarmoqlarda qo'ygandik. Va o'sha hamma narsasini hisoblab, o'sha hamma o'sha yerning qanchalik darajada masofasi qanaqa va hokazolarni o'lchab, aytadiki, mana shu suvlar, tog'lar massasi o'ziga xos xususiyatidan kelib chiqib aytadi. Biz faraz qilamizki, mana shu suvlikning orqasida yer tuzilishiga qarab ilmiy faraz qilamizki, mana shu suvning orqasida katta bir quruqlik bordir deb Amerika qitasini aytib ketgan. Shuning uchun ham hali Kolumbda bor vatan alamim manim, O'zbekiston vatanim manim deb bekorga aytishmaydi. O'sha olimlarimiz butun xaritalarni tuzib berishdi. Inqilobni boshlab berdi fandagi. Masalan, bugungi eng o'sha Xitoydagi burama ko'priklar deysizmi? Osmonobar o'sha imoratlar deysizmi? Nima taqsimlash, yer taqsimlash hammasida qoidasida bu yerda Al-Xorazmiyning algoritmlari ishlab yotdi. Endi qiyosda endi misol uchun aytayapman-da. Qiyoslangda o'sha davrda Al-Xorazmiylar yashagan birinchi uyg'onish davrida bizni zaminda shunday ilm-fanda evrilishlar paydo bo'la boshladi. Uyg'onish, haqiqiy uyg'onish. Uyg'onish chin ma'noda faqat aniq fanlarda emas, boshqa fanlarda ham chin ma'noda uyg'onishlar. Astronomiya qarang. Dunyoning boshqa bir hududlarida kechayotgan tendensiyalar bilan qiyoslaylik. Bizda kechayotgan uyg'onish davrida dunyoning boshqa o'lkalarida shunday vaziyat bormidi, yo'qmidi? Endi bilasizmi, o'sha davrda endi birinchi uyg'onish davri deydigan bo'lsak, hali u darajaga uyg'onishni biz kuzatmaymiz. Dunyo bo'yicha? Dunyo bo'yicha. O'sha qadimgi Grek, Rim, Yunon, Rim maktablarini, qadimgi Hindistondagi nimalar, Forslardagi nimalarni bilamiz, lekin bu qadar katta maktablar, akademiyalar, katta kashfiyotlar degan narsani biz kuzata olmadik. Nima uchun shunday bo'ldi? Nima uchun shunday bo'ldi degani, bu yer ilgaridan ilm fan markazi bo'lgan. O'shaligi hisob-kitobda ham boshqa, hattoki bilasizmi, bizda o'sha davrda men tarixlar ko'p o'qiymanku, hatto ekin ekishdagi osmonga qarab turib, palon kunlar ekilgan ekin nima bo'la, barakotli bo'ladi deb osmon bilan ishlagan ko'proq. O'sha yo'llarda yursa ham ularda kompasi bo'lmagan, boshqasi bo'lmagan, yulduzlarga qarab o'sha yurganku, kechasi ham yurgan, masalan, Buyuk Ipak yo'lida, boshqa joylarda. Men aytmoqchimanki, mana shu ilmlarni o'zlaridagi ilmlar bilan o'sha boshqa ilmlarni qo'shtida uyg'unlashtirdi-da, ular rivojlantirib yubordi. Tushundingizmi? O'sha arab tili bu yerda, arab tilida ijod qildi-yu ular ko'pi. Arab tiliga o'girildi-ku. O'sha dunyodagi eng katta ilmiy kashfiyotlar, fikrlar, falsafalar nima qilindimi? Demak, bular o'sha bilimlarni rivojlantirishga hissa qo'shdi. Hatto ulardan ham yuqori cho'qqiga olib chiqa oldi-da. Mana hozir qozog'istonlik professorimiz ham ishtirok etyapti. Men mamnuniyat bilan so'zni Sattor aka men sizga bermoqchiman. Mana birinchi uyg'onish davri allomalari haqida gap ketdi-da. Birinchi uyg'onish davri allomalarini biz sanasak, ularning soni bir necha yuzlab. Biz bular ijodini, ular
faoliyatini bugun qanday o'rgana olyapmiz? Әрине, көне тұлғалардың тарихтағы орны бөлек, яғни оның ішінде әсіресе біздің мына түркі тектес халықтардың тұлғаларының. Өйткені жаңа Шохистахун ханым айтып жатыр, Абу Сина Әл-Фараби туралы айтып жатыр, Абу Райхан Бируни туралы айтып жатыр. О кісілердің ашқан жаңалықтары өте көп. Бірақ біз бүгінгі күнді әлі түсінбей жатырмыз мынандай мәселені. Кейде біз Әл-Фараби деп айта саламыз оп-оңай. Яғни айтамыз көбінесе Әл-Фарабиді, мына екінші Аристотель боп аталған Әл-Фарабиді атаймыз. Ал негізінде тарихта 27 Әл-Фараби болған сондай. 27. Оның әр қайсысын біз толық білмейміз, қай қайсысы несін ашқанын. Мысалы, Мұхаммед жаңағы Әл-Фарабидің ашқан мысалы жаңалықтарының ішінде ең бастысы, бүгінгі күн үшін маңыздысы, ол мына қалаларда, қала тұрғындарының өмірі туралы. Біз қазір көріп отырмыз, мына 21-ші ғасырда көбінесе мына ауылдарын тастап, елдер үлкен қалаларға келіп жатыр. Бізде мысалы Астанаға келіп жатыр, Алматыға келіп жатыр, Ташкентке келіп жатыр, міне Бішкекке келіп жатыр елдер ауылдарын тастап. Сол жағдайда мәдениетті қаланың қалай қалыптастыруға болады? Өйткені негізгі қаланың мәдениетінің қайнар көздері ауылда жатыр. Орта ғасырда да сондай дәстүр болған. Мысалы, Әл-Фараби отырардан білім алды, қаншама дәрежеге көтерілді, бірақ ол кетіп қалуға мәжбүр болды. Оның себебі неде? Саяси себептер болды бұл жерде. Ең алдымен. Сондықтан ол кетіп қалды. Өйткені оның әкесі әскери қолбасшы болған. Саяси жағдай өзгерді, тұлға кетіп қалуға мәжбүр. Мына біздің түркі тектес халықтардың тарихының ерекшелігі неде? Біздің қалалық мәдениетіміз көбінесе үлкен өзендердің бойында дамыған. Қазақтың жерінде Ертіс ағады, Қазақтың жерінен басталады Сырдың бойы, Амудария басталады. Осы үлкен өзендердің басында үлкен қалалар пайда болған. Бір ғана 16-шы ғасырда, мысалы, Сырдың бойында 32 қала болған. Сол қалаларға күрес көп болған, әр қайсы, әр билеуші сол қаланы алуға тырысқан. Мысалы, не үшін? Өйткені ол қалалар өркениеттің орталығы болған, білімнің орталығы болған. Мысалы, кейде айтады, қазақтар көшпенді болған, олардың қалалық мәдениет болмаған. Онда Түркістан қайдан, Яссы қайдан пайда болды. Неге, мысалы, бүгінгі таңда біз айтамыз, Әмір Темір, екі ғасырдан кейін барып Түркістанға бір ай жатып Қожа Ахмет Яссауидің басында анандай үлкен осы күнгі дейін тұрған мысалы ғимарат салдырады. Мысалы мазарын анандай Қожа Ахмет Яссауидің. Өйткені ол Қожа Ахмет Яссауидің ілімінің ұлылығына көзі жеткен. Қожа Ахмет Яссауидің ілімінің ұлылығы неде болды? Ол бізге Қазақ пен өзбектің қырғыздың жеріне келіп, ол жай ғана ортодоксальный исламда келген жоқ, қатаң исламды. Мысалы, ол әкелді осы халыққа жарамды исламның түрін дамытты. Жартылай көшпенді халықтардың санасын түсіне отыра, дүние танымын түсіне отыра. Сондай исламды түрін бағытын дамытты, яғни сол арқылы ол арыстан баб болды, ол сол арқылы мысалы Қожа Ахмет Яссауи болды, сол арқылы біздің сайрамда, қазір қазақ жерінде тұрған сайрамда, мысалы сансыз баб пайда болды. Олар үлкен білім таратты. Әкемен бала проблемасы әр ғасырда болған. Мысалы, Қожа Ахмет Яссауи сол өзінің сайрамынан кетіп қалатта, ақ түйесі қай жерге тоқтады, сол жерге бурасын, сол жерге барып тоқтайды мысалы. Әкесімен келіспей қалады, кішкентай жасында. Жасыратыны жоқ. Мысалы, осы күнге дейін біз көп мән бермейміз, сол Қожа Ахмет Яссауидің жаңа айтып жатырмыз, Қарашашана Ибрахим атанасы туралы. Ал сол жерде жатқан Махмуд ата бар. Сол Қожа Ахмет Яссауидің атасы, туған атасы. Сондай тұлғаларға көп мән бермейміз. Біз тек қана белгілі тұлғаларды атаймыз. Ол дұрыс емес. Дұрыс шығар. Олар туралы бірақ көп жазылған, көп біледі. Ал енді сол Махмуд ата туралы. Тағы да осындай Әл-Фарабиді тудырған кім атанасы? Олар туралы біз аз білеміз.
Сосын екінші мәселе мен қозғайын дегенім тұлғалар туралы айтқан кезде. Мысалы, ана туралы мәселе. Жұмақтың есігінің кілті ананың, е, аяғының астында дейді. Неге? Өйткені, мысалы, түркі тілдес халықтардың тарихындағы аналардың тарихын біз толық білмейміз. Сонау Тамиристен бастап. Әлі ұрғанылмаған. Тамиристі бәлкім білеміз. Ал мысалы, Зарина, Аппағана, Науаиға байланысты мысалы. Бір Аппағана туралы қанша айтуға болады? О, кезінде Сайрамда тұрған екен бір мұнара, соны... Осы күнгі дейін дейді, сол мұнараның біреуін наш қазір Шымкентке кеп әкеп қойған негізінде. Мысалы, сол үнді тарихындағы Разия бегім, мысалы, өзбек тарихындағы Надира бегім, тағы да сондай әйел тұлғалар туралы біз аз жазып жатырмыз. Ең алдымен біз ер азаматтың, ер тарихын, отан тарихын көтеру үшін біз ана тарихын жазу керекпіз. Сондықтан аналардың осы түркітектес халықтардың тарихында атқарған рөлі туралы көбірек айту керек біз бүгінгі таңда. Тіл мәселесі. Семьяда, отбасында тілге үйрететін кім? Анасы қай тілде болса, қай тілде сөйлесе, сол тілде баласы сөйлейді. Сондықтан бүгінгі таңда сіз айтпасыз, қандай тағылым алу керек біз, орта ғасырлардан, көне ғасырлардан, тұлғалардан. Ең алдымен осындай міне тілге үйрету мәселесі, ана тіліне үйрету. Біз айтпаймыз ғой өзбек тілі деп, тек отбасында. Біз айтамыз, ана тілінде сөйле дейміз мысалы. Ана тіліне, мысалы, өзбек тілі, қырғыз тілі, қазақ тілі, ана тілі. Сондықтан, мысалы, отбасына байланысты көптеген мәселелерді үйренуге болады ортаға. Рахмет, тәшәккүр. Енді Икромжан аға көреапсыз, шу. Мана шунча алломалар, халы білмегенлеріміз қанча. Ең мұхым бүгінгі күнде жамият, давлатлар алдыда турган ең мұхым масалалар, мана яш авлод хақида гап кетиапти. Яш avlodlar mana shu buyuk allomalarimiz, mutafakkirlarimizni tanishlari kerak, bilishlari kerak. To'g'rimi yo'qmi? Bugun mana Amir Temur O'zbekistonda o'rganiladi. Xalqaro Amir Temur jamoat fondi bor, bilamiz. Temuriylar tarixi davlat muzeyi bor, bilamiz. Bu har yili xalqaro konferensiyalar bo'ladi. Amir Temur qurdirgan obidalar mana Qozog'istonda, Turkiston viloyatini biz eski olayapmiz, ko'ryapmiz. Umuman shu allomalarni Qozog'istonda bo'ladimi, Qirg'izistonda bo'ladimi o'rganish masalalari. Yana shu bor gap umumiy bir tarixini yaratish allomalarning ham. Keyin ularga chegara qo'ymaslik masalalari. Ha, tug'ilib o'tdi, misol uchun Farg'oniy bu Qozog'iston hududiga tegishli, bu bizniki emas degan qarashlarni bugun endi voz kechishimiz kerak. Biz turkiy xalqlarning buyuk mutafakkirlari, ular biz o'rganishimiz, bizni qarzimiz. Mana shu masalalarni bugun endi ilm fan oldida ham qator-qator masalalar bor, tarixchilar oldida ham qator-qator bir masalalarni qo'yyapti. Eng muhimi tadqiq qilish, o'rganish, targ'ib qilish masalalari kun tartibida turibdi. Shu bo'yicha fikrlaringiz. Xo'sh, azaldan Markaziy Osiyo davlat lari Markaziy Osiyodagi davlatlar ilmu fan va ma'rifat markazi bo'lgan. Buni tarixiy kitoblarda manbalar bor. Hozirgina aytib o'tishdi ular haqida. Marat Muxtar o'g'li Avezov, ya'ni qozoq xalqini buyuk otashin yozuvchisi shoir Muxtar Avezovning o'g'li har yili bir marotaba Беседа на шелковом пути, яғни бұйык ипак елі бойыдағы сұхбат деп, деп номланген халқара анжуманын өткізарды. Пандемия пайтыға келгенде Тараз шахрыда бұл өтті, ұндан әвәл Душанбада, Алматада, Бишкекте болғанда біз барғанмыз. Мақсат нема бұйык ипак елідегі шахарларыны қай дәрежеде маданиятыны, ma'naviyatini, iqtisodiyotini rivojlanganligi borasidagi fikr o'ylar. Hattoki Xitoydan kelgan tadqiqotchilar ham, tarixchilar ham buyuk ipak yo'lini shu Amir Temur davridagi tinchligi, qaroqchilarni yo'qligiga ko'p
urg'u berganligini o'zimiz shohidi bo'lganmiz. Al endi bilasizmi, karvonsaroylar masalan Turkistonni, Turkiston shahrida, O'trarda, bizni mana shu Sayramda, Chimkent shahrida, qolaversa Tarazda, Balasog'unda ana undan keyin Xitoyga kirib ketar edi. Mana Balasog'un Xitoy ana shu Qirg'izistonda bir necha karvonsaroylar bo'lgan. Bu tomondan Issiqko'ldan aylanib Hindiston, Tibet tog'lariga tushib ketgan. Bu tomondan Yevropaga chiqqan Oltin O'rda tomonidan. Oltin O'rdani esimga tushirdim. Oltin O'rda bu Joshi ulusini markazi bo'lgan. Endi bugun 800 yil to'lmoqda Oltin O'rdani qurilganiga. Prezident tomonidan qaror bo'ldi. Mana shuni bir atab o'tish. Tarixiy sana qilib. Bu juda ham yaxshi. Joshini bir ayoli Xon Sultan bo'ladi. Xon Sultan Aloviddin Muhammad Xorazm shohni qizi Jaloliddin Manguberdining opasi bo'ladi. U turkon xotinlar Eronda ushlanganda, asirga olinganda bu Xon Sultan o'g'lini bilib qolmasin deb yuboradi u yerda Eronda va Qora Qurumga borgandan keyin Xon Sultanni Joshiga nikohlab beradi. Joshidan bir farzand bo'ladi. Buni oti Shibon bo'ladi. Shibondan Shayboniy urug'i ketdi. Qarang, tarixni shu darajada millatlarni bir-biriga bog'lanib ketganligiga bu katta dalil. Endi u tarafdan to'xtaymiz-da, hozirgi kunda aytaylik. Mana bizni otashin shoirimiz Abay Qunanbay. Navoiyni o'ziga ustoz deb bilgan. Abay Qunanbayevni qora kesak so'zlari, ya'ni to'rtliklari, ruboiylari bu Navoiyga o'xshab ketadi. O'zi ham tan olgan. Bir yozgani bor. O'zi uchun mehnat qilgan odam yaylovda yoyilib bilgan yurgan molning biridir deydi. Taqqoslayapti, juda qattiq taqqoslayapti. Xalqi uchun xizmat qilgan odam Allohning sevgan yoridir deydi. Qarang, shu paytda xalq uchun xizmat qilish, bu haqchil bo'lishni Abay yozib o'tgan. Endi bizni qozoq xalqini 3ta biydan 2tasini yerlangan joyi To'labiy Toshkentni to'rida hurmatini qilib kim kelsa ham shu yerga borib Qur'onni tilovat qiladi. Ikkinchi bi Aytaka bi mana Navoiyda Tamdida zero shunday ekan mana shu bilar O'zbekistonda. Ya'ni bugungi kunda O'zbekistonda, lekin avvali Turoni zaminda qo'nim topgan. Bu ham bo'lsa mana shu ikki xalqni birligini bog'lovchi vosita. Ko'p ziyoratlar bo'lmoqda. Endi yana boyagi tarixga qaytadigan bo'lsa, haqiqat hamdan ham Markaziy Osiyo davlatlarida Naqshbandi, Ahmad Yassaviy, Abdurahmon G'ijduvoniy, qolaversa Zamaqshariylar zamondoshlar. Ana shu davrini eng mayli islom yo'linida bo'lsa ham rivojlantirishga o'zlarini katta hissalarini qo'shgan. Ahmad Yassaviyni Amur Temur tan olgan pir sifatida va 36 yoshida Sayramga kelib ziyorat qilgan. U yerdagi shayxlardan duo olgan va Ibrohim ota, Mahmud ota deb aytdi hozir. Shuningdek Qorasoch onani qabrlarini ko'rib, maqbaralarini ko'rib, buni farmoni ila maqbarasini qurdirdi. Endi qarang. U yerda Ibrohim ota bir Sayramni chekkasida yerlangan bo'lsa, o'rtasida Sayram hududida Qorasoch ona qabri. Nima uchun bir qabrda qabristondan joy qo'nim topmadi desa, ota yurtiga, qiz balani ota yurtiga, to'rkiniga shu tomonga mozoratga qo'yishar ekan. Bu ham bir milliy urf-odatlarini biriga yotadi. Xo'sh, endi Tonugok Abus, ya'ni qozoq xalqidagi alloma bundan 3000 yil avval qozoq xalqini, uluslarni boshini bir bo'lishini bir atab o'tgan. Qani edi mana shu uluslarni boshi birikib, bir yoqadan bosh chiqsa, biz chiqarsa, bir yengdan qo'l chiqarsa degan so'zlarni aytib o'tib ketgan. Endi Qultegin degan allomalarimiz bor. Mana buni ichida hozirgina aytib o'tgan bilarimiz 3ta bi.
yangigi o'tirordan chiqqan alfarobiylar bir necha tilni bilib, qolaversa u ham geografiya, algebra, mana san'atdan ham, madaniyatdan ham juda katta xabardor bo'lganligi uchun alfarobiyni biz ko'p eslaymiz. Endi o'tirar shahrini aytib o'tadigan bo'lsak, o'tirar shahri boya ham aytdim, bu Xorazm shahrlarining sharqiy markazi bo'lgan. Chingizxon kelganda 6 oy mobaynida bu qalani ola olmagan. Qarang, va Xo'jandni ham olishda shunchalik qiynalgan Chingizxon. Bunaqa qarshilik ko'rsatgan qal'alar bo'lmagan. Nima uchun men buni misol keltiryapman? Shu yerdagi xalqni og'iz birishligi deydi. Birligi orqasidan mana shu qal'alarni ola olmagan. Endi Xorazm shahrining onasini oti Turkan Xotim bo'lgan. Bu Qipchoq urug'iga mansub bo'lgan. Zero shunday ekanki, bu ikki xalqni bog'lovchi vosita. Mana Qipchoq onani haligi ukalari u yerda qayirxonlar hukmronlik qilgan. Bu degan so'z Xorazm shohining farzandlarining tog'alari qozoqlar bo'lgan degan so'zga olib kelamiz. Mana uzviy bog'lanish. Endi men so'zimni so'ngida aytmoqchiman. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Miromonov uchun juda ham bir yaxshi qarori chiqqan. Ana shu 17-chi yili Abayni o'rganish. Bugungi kunda O'zbekistondagi barcha kollejlarda, oliy o'quv yurtlarida Abayni o'rganish juda ham bir katta yaxshi yo'lga qo'yilgan. Bu nima uchun? Yana qozoq xalqiga bo'lgan katta hurmat orqasidan biz uzviy bog'lanishlarni, yaxshi qo'shnichilik aloqalarini yanada mana shu orqali rivojlantirmoqdamiz. Yassaviyni maqbarasini gumbazi O'rta Osiyoda eng katta gumbazlardan biri hisoblanadi. Bu tarixiy voqea. Endi Sohib Qur'onni shunchalik shu ko'raganligi, avvalni ko'ra bilganligi bugungi kunda Turkiston viloyatini markazi Turkiston shahri bo'ldi. Bu ham bizni ruhoniy markazimiz, ya'ni ruhoniy ostonamiz deb tan olinayotgan Turkiston shahri. Men fursatdan foydalanib yana aytaman, O'zbekiston Respublikasining prezidentini ana shu Turkistonga qurayotgan jome masjidini o'zi O'zbekiston xalqidan biz uchun katta bir ya'ni mukofot, ya'ni shu qozoq xalqiga bo'lgan katta hurmatni ramzi sifatida bilamiz. Shunda Ikromjon aka, mana siz xabaringiz bor, O'zbekistonda keyingi yillarda aynan buyuk allomalar merosini o'rganishga juda katta e'tibor berilyapti. Bu bo'yicha xalqaro tadqiqot markazlari qurildi, bugun faoliyat yo'lga qo'yilgan. Mana aytadigan bo'lsak, Toshkentda Islom sivilizatsiyasi markazi, uni faoliyati, yoki masa Samarqandda mana Shohistopa eslab o'tdi, Imom al-Buxoriy ilmiy tadqiqot markazi. U yerning o'zi bir kompleks majmua bo'lyapti. Toshkentda yana Imom Moturidiy xalqaro tadqiqot markazlari, Qashqadaryoga Ko'hna Kesh Nasafga o'taydigan bo'lsangiz, Abul Muin Nasafiy, Surxondaryoga o'taydigan bo'lsangiz, Imom Termiziy xalqaro tadqiqot markazlari bugun faoliyat yuritayapti. U yerda butun Turon zaminidan yetishib chiqqan buyuk allomalar merosi tadqiq qilinyapti. Eslatib o'tmoqchiman. Endi meni qiziqtirayotgan savol, men hozir Jenishbek Dushevga so'z beraman. Biz ma'lum bir davrda mana shu buyuk allomalarni o'qitish masalasiga ma'lum bir mafkura siyosiy nuqtai nazardan bundan 30-40 yillar avval boshqacha bir nigoh bilan qaradik. Buni yashirmaymiz. O'sha sobiq ittifoq davrida Amir Temurga bo'lgan munosabat, Zahiriddin Muhammad Boburga bo'lgan munosabat, umuman buyuk sarkardalarga, mutafakkirlarga bo'lgan munosabat darsliklarimizda bor edi, kuzatdik. Bugun qanday deb so'ramoqchiman. Bugun Qirg'izistonda aynan buyuk allomalar merosini darsliklarda o'qitish maktab darsliklari bo'ladimi, oliy ta'lim darsliklarida bo'ladimi? Deylik, Sohib Qur'on Amir Temur, Imom Buxoriy, Zahiriddin Muhammad Bobur degan O'zbekistondan yetishib chiqqan buyuk allomalar, davlat arboblari, bular qanday o'qitilyapti, qanday o'rganilyapti, qanday tadqiq qilinyapti degan bir savol bilan muhtaram professorimizga murojaat qilmoqchiman. Marhamat, Jenishbek aka, so'z sizga. Rahmat, shunday mumkinchilik tuzib berayotganingizlarga. Bizda aytib qo'yadi, oqqan ariqdan suv oqadi deydi-da. Demak, bir mezgilde bo'lgan
мындай интеллектуалдык акыл көйлүк ошол кайрадан улам чыга берет экендей. Акыл ошот дейт, ырыс чуушат дейт. Улуу Жибек жолунда Кыргызстан үч жеринен тепчип өтөт да. Сөзсүз кербендер болобу, кыскасы илим билим жугушуп ушул жерге орноп калган. Ошолордун эки себебин биз такай айтып жүрөбүз. Жусуп Баласагын. Баласагын шаарында туулуп ошол жерде өзүнүн эмгегин жарыялаган киши. Экинчиси Кашкары, бул Барскоон деген шаарда туулган, Ысык Көлдүн жээгиндеги. Өзүнүн картасын биринчи түзгөнүн көрүп жүрөсүздөр да. Барскоонду дейт. Жердин киндиги деп атаганда өзү сөз чогултуп жүрүп карап издеген жерлерин, кыдырган жерлерин баарын картага чүрүп атпайбы? Ошол картасы менен эсте калды. Ушулар менен катар эле бизде анча айтылбай жүргөн Саракси деген бар. Бул өзү Иран менен Түркменстандын чек арасын бөлүп турган Саракси деген дарыя бар. Ошол жерде кичинекей кезинде өзүнүн аракети менен илим билим менен илим кууп барып өзгөндө отурукташып калат да, өзгөндө шахтын каарына калып ошол жерде түрмөгө камалат да, зынданда камалып, зынданда жатып бул өзүнүн алган билимин кагаз калеми жок шакирттерине айтып отуруп 30 томдук эмгек жарыялаган. Сераксинин 30 томдугу Туркиядан басылып чыкты. Бүгүнкү күндө жалпы түрк ааламында бул окутулуп атат. Бул Саракси Ханафи Матруди менен бир катарда ислам таратууда биздин коомго ислам жайышында роль аябагандай чоң да. Себеби көчмөндөрдү билесиздер, жылкынын этин жакшы жечү эмес. Жылкынын эти харам деп койгондо көпчүлүк көчмөн исламды кабыл албай калды да. Бул эрдиги, Сераксинин эрдиги ошол өзүнүн фыхтарында, укуктарында аны мубахка түшүргөн. Ушундан эле көптөгөн көчмөн эл исламды кабыл алып калды да. Биз Карахандарда орунда 955 жылда айтабыз, 200 миң түтүн Карахан аймагындагы исламды кабыл алды дейбиз го. 200 миң түтүндү 5 эле эсептегенде бул миллион калк болуп атпайбы? Мына ушул сыяктуу инсандарыбыз бүгүнкү күндө окуу китептерине такыр башкачараак мамиледе кирип атат да. Бул келечекке жол ачуучу, шыктандыруучу, орусча көбүнчө мотивация берүүчү деп коебуз го. Ошол сыяктуу тарыхтан күлдү чукулай бергенден көрө отту алыш керек да. Амир Темир эмне деген? Ибрат уложение Тимура. Биз кыргызчага баягы Амир Темирдин уламалары деп которгонбуз да. Абай Кунанбаевдин Абайдын сөздөрү 30 накылы. Булар өзүбүздө болсо билесиздер. Бизде аябагандай эле баатырлар көп. Инсан таануу деген атайын бизде илим калыптанып калган да. Анын услияты да, назарияты да иштелип чыккан. Барысбектен баштап эле биз таанып келе жатабыз. Бул кайсы деңгээлде кайсыл тарабын изилдеш керек? Советтик доордо бизде бир артыкчылык дейбизби, кемчилик дейбизби? Жалаң эле согуш окулуптур да. Согуш аскер башчылары, согуш болбосо аскер башы болбойт. Өзүңүздөр билесиздер. Ушулардын өмүр таржымалы көп изилдениптир. Бирок социалдык тарых, коомдук тарых азыраак изилденген да. Ушуга бир назар салсак азыркы күндө элдин өз ара мамилеси, алардын турмуш тирчиликтеги, үй бүлөлүк салт санадагы жана агай айтып атпайбы? Тигиндейди кылган эмес, баягы кыз өзү төркүнүнө коюлган эмес деп. Бул бардыгында эле бар экен. Көчмөндөрдүн бардыгында ушундай экен да. Барган жеринде ошол жердин бүлөсү катары калып калган. Бул социалдык тарых да. Ушуларыбыз азыраак окулуп калыптыр да. Азыр соолуңузга ошол жогорку окуу жайларда дагы башкача нукта кетип атат да. Советтик мезгилде кандай окудук?
Бұл батыр деген жоғарғы таптың өкілі, бұл езуші тап. Бұл жалпы қараламаған елде талқалаған, езген, жақсылық көрсеткен емес деген мәнінде оқытқанбыз да. Азыр башқаша мәнінде. Азы өзгерген. Өзгерді. Мәселен, 30-40 жылдарда Қырғызстан тарихында инсан тану аяғандай күшөгөн да. Мәселен, биздин биринчи академик тарых боюнча Бегимал Жамгырчынов өзүнүн эмгегин кыргыздар Орманхан доорунда деп жазган. Байкасаңыздар, Орманхандын доорунда кыргыздар кандай жашоону жүргүзгөн. Аябандай көкөлөгөн. Мосфильм болсо Курманжан датканын өмүрүнө кызыгып алайда экспедиция уюштурат. Кайсыл жерлерди тартышыбыз керек? 40-чы жылда 41-чи жылы келерде согуш башталып кетип, каражат бөлүнбөй калып кетет да. Ушул сыяктуу токтогулдун жүрүш турушу. Ушуларды изилдеп келип туруп, анан 47-чи жылы Сталиндин чоң макаласы чыгат. Биз хандардын бектерин эмес, каратаман элдин тарыхын окушубуз керек деген. Өзгөчө бул Багировдун макаласынан кийин күчөп кетет. Деятельности өздөрүнүн баатыры бар эле ой. Шамилдин аракети боюнча. Ошондон кийин токтоду да, инсан таануу токтойт. Каратаман элге көбүрөөк көңүл буруп кетет. Бирок кыргыз тарыхы ал инсандарды адабиятта берип койду да. Чыңгыз Айтматов берди, Төлөгөн Касымбеков берди. Ошол баатырларды өзгөчө пафос менен адабийлештирип туруп берди. Ошол менен жашап кетти. Рахмат. Шахс апа, энди мына умуман тарыхый символдорду холис ва хакканий урганыш боюнча энди биз хамкорликтаги бир илмий алоқаларыбызды хам яңги баскычка көтөрөйдиган пайт келди. Азыр немелер кылышыбыз керек мундан кийин? Алдымызда кандай маселелер турупту? Өзүбүз ham колубуздан келгенче бу аракеттерди амалга ашырабыз. Халкара Турк эли ташкилаты менен ар айда биз онлайн тарзда илмий семинар окуушлары кылабыз. Масалан, Карахонилер давры бир сапар Курбанжон Дотха боюнча, Дүкчи Эшон боюнча окуп берди. Мана Жерисбек Душаев Турк халкларынын манбалары, кайнаклары ошо манбалары боюнча кайерлерде Қазақстан, Қырғызстанның кайерлерде мысалы манбалары бар. Бақы қоса жүді қызықарлы әдімаларын айтты. Хазір топпа тоғыр айттыңыз, мана ұстаз, сіз 20-ден артық фарабилер барды дейсіз. 100-ден артық термізей бар екен бізді. 100-ден артық Самарқанды, 100-ден артық Бұхарилер бар екен. Албатта. Біз Әл-Бұхари дегенде бітті имам Әл-Бұхарийді түшініп қалаймыз. Жүдем көп бұлар, мана баласағынилер әм жүді көп. Яғни, мана хазір, жадидлер, башқалар. Хазір білесіз ме, нафақат алламалар, бәлкі түркі халқларының қахрамонлары. У биз масалан туркий халқлар дегенде битта туркийлар болады, фарс тожиклар нарияқда қалады эмес. Бизни курган давлатчилигимиз ҳаммага хизмат қилган. У фарс тожиклар бўлиб, географияси ҳам кей ҳаммага хизмат қилган. Масалан, yozuv chizuv ishlarini fors tojiklar olib borgan bo'lsa, davlat boshqaruv, qilich ishlari, soliq ishlari shaharlarni boshqarish turkiy urug'lar qo'lida bo'lgan. Hammaga bo'lib berilgan vazifalarda. Shuning uchun ham hech kim bu yerda men nima deydi, kamsitmaydi. O'sha hozirga kelib 136 dan ortiq millat elat vakillari bor. Qozog'istonda ham 130 ekan, Qirg'izistonda ham xuddi shunaqa ko'p urug'lar haqida mana domla ham aytib o'tdilar. Ya'ni hozirgi vazifamiz mana shu ustozlarni birlashtirib bir katta tahrir hayati qilib mana shu allomalar tarixini ensiklopediyasini tarixlarini yozish, filmlarni yaratish, masalalarni o'sha yoshlarga nima qilish hamma respublikalarda bilsin. Masalan, nafaqat nima o'sha Markaziy Osiyo nimalari, balki Ozarbayjon, Turkiya va hokazolarni degan dunyodagi allomalarnikini bilish kerak va mana shu juda ham katta bir ulug' ish bo'lardi. Meni ham bitta taklifim bor, hali ham bir o'ylab o'tiruvdim. Mana shu O'zbekiston tarix telekanali qoshida ham
Osha xalqaro mana shu ilmiy tadqiqot markazi ochilsa. Chunki ilmiy tadqiqotlar olib borilgandan keyin mana ekspeditsiya tashkil qilish mumkin. Televizion ekspeditsiya. Mana domla aytdilar, qancha bor? Juda ko'p yerda. Men o'zim ham ko'rib o'tib ketganman. Biz 5-6 tasini sanayapmiz. Masalan, Temuriylar davriga oid arxitektura nimalari qilingan ishlar juda ham ko'p. Masalan, Qarnoqiylar bilasa, o'sha qozonlarni yaratgan juda ko'p haligi 40 quloqli qozonlarni yoki bo'lmasa o'sha juda katta nimalarda ishtirok etgan, masalan, bu yerda o'sha imperiya, masalan, Temuriylar davrida juda katta bo'lganmi, 27 ta davlatni o'z ichiga olgan saltanat bo'lganmi, ularni ustalari, meroblari, bog'bonlari, olimlari, tabiblari hammasi ishlaganmi, bir qandaydir nima deydi, uyg'unlashgan bir san'at, madaniyat, ilm, fan paydo bo'ladi. O'sha sharq tafakkuri birlashadi, sharq ilmi birlashadi. O'sha millatlararo ko'prik fanda, ilmda, me'morchilikda, bog'dorchilikda hamma narsada o'rnatiladi. Demak, o'sha birinchisida ham xuddi shunaqa katta, masalan, nima deydi, nafaqat o'sha hozir allomalar, buni kengroq olish kerak, siz aytyapsiz geografiyasi keng, fin ugorlarigacha, Vengriya, hattoki qadimgi hindularni ham prototurk ekanligi aytilyapti, Xitoy hududlarida, boshqa Oltoyda, boshqa hududlarda, Mongoliyada, nimada, masalan, Kichik Osiyoda va hokazo, masalan, nimani o'zida, masalan, Shumerlarda o'zining turkiy xalqlari ekanligi aytilyapti. Juda katta hududlarda yashaganligi va ularni tarixini o'rgatish bugungi kunda eng dolzarb masala. Xalqimiz bilishi kerak, bilish. Ular juda ham chanqoq bu narsaga. Biz o'zimiz mana ijtimoiy tarmoqlarda nima qilamiz? Yaxshi tarixlarni nima qilsa xursand bo'lishadi, haligi ko'tarinki bo'ladi. Qaysidir qora bir sahifalarni aytsak, ular xafa bo'lishadi. Hamma bizi tariximiz, bizi ongimiz, milliy qadriyatlarimiz, bizi millat qilib ushlab turuvchi sterji bu tarix, bilasizmi? Shuning uchun ham nafaqat O'zbekiston, o'sha siz transchegaraviy tarix degan tushuncha bor-da tarixda. Mana shu qoraxoniylar xulosida bo'lganmizmi biz, masalan, Qirg'izistonda, Qozog'istonda, O'zbekistonda, lekin har xil talqin qilinyapti. Endi tarixni ko'p aytsak, juda hududiy chegaralari keng. Bizda o'sha transchegaraviy tarix degan tushunchani biz eslashimiz kerak. Bizni ong ostimizda o'sha hududimizni o'rganish kerak bo'ldi degan tushuncha bor. Bu unaqa emas. U davrda unday bo'lmagan. Masalan, Oltin O'rdani nimasida Sayfi saroyini she'rini ko'rsangiz, haqiqiy o'zbekcha. Masalan, Ahmad Yassaviyning asl nutqlarini ko'rsangiz, haqiqiy turkcha o'zbekchaga ham juda ham yaqin. Men aytmoqchimanki, hammasi bir-biri bilan bitta muloqot qilgan. Haligi keyin islohotlar, alibbo islohotlari, boshqa-boshqalar bo'lib turib, tillarda o'zgarishlar bo'lgan. Ilgari qadimgi turklar bilan o'sha Usmonliylar, Temuriylar davridagi manbalar o'qisangiz ham bir-biriga juda o'xshaydi qadimgi turkiy. Men aytmoqchimanki, mana shu ilmiy tadqiqot markazi qilib, ekspeditsiyalar qilib, o'sha siz aytmoqchi allomalar yoki bo'lmasa turkiy qahramonlar va hokazolarni bitta yozishimiz kerak. Masalan, Tomaris bizniki deb Qozog'istonda juda katta nima qilgan, haqqi bor bularda ham. Lekin masalan, Tomarisda yashagan joyi gaplashdik domla bilan abstrakt hali aytmagan, o'sha bizni xalqlarimizga tegishli ekanligi aytilgan. Bizda ham muammomiz, Ozarbayjonlarda ham bor Tomaris. Saklar uylarda ham bor, masagetlar ham bor va hokazo. Sheki degan shahri bor, saklarni shahri degani. Men aytmoqchimanki, butun dunyoga bu tarqalgan nima? Buning uchun ham o'sha Xitoy hududlaridan ham hamma hududlardan qidirib o'rganib xalqimizga taqdim qilish kerak. Nafaqat taqdim qilish, bilasizmi? Yoshlarni, butun xalqimizni ongini o'zgartirishimiz kerak. San qirg'iz, san qozoq, san o'zbek degan narsa bo'lmaydi. Biz qalban bir-birimiz bilan qarindoshlarimizmi? O'sha bizni tariximiz birlashtirib turganmi? Urf-odatlarimiz, dinimiz, qiladigan ishlarimiz, to'y hokazolarimiz bir xilmi? Biz bitta yagona makonda ilgari yashaganmizmi? Demak, qahramonlar ham o'sha makon uchun xizmat qilganmi? Hali Turkiston muxtoriyati haqida ham gapirib o'tishdi. Qozog' ham bor, qirg'iz ham bor, tatar ham bor, hamma millat vakillari bor. Hammaga bag'ir ochiq bo'lganmi? Mana shu ma'noda o'sha bugun Turkiy davlatlar tashkiloti tuzilgan, bizda O'zbekiston ham a'zo bo'lgan, Turksoy bilan qattiq ishlar ketyapti. Biz ham mana shu jarayonlarda olimlar birinchi hamohang bo'lishimiz kerak. Ulardan keling deyishini kutish shart emas. Biz mana shu jarayonlar, masalan, O'zbekiston tarixi kanaliga ming rahmat. Sizlar mana shu ma'noda katta qadamlar qilyapsizlar.
Masalan, o'tgan safar ham aytganmasizda qurultoy qilib yubordingiz deb, o'sha Turkiy xalqlar tarixi bo'yicha konferensiya bo'lganda, mana jadidlar boshqalar bo'lganda, o'sha Turkiston Turkiy xalqlar tarixida Turkistonning o'rnida ham butun chet elliklar yig'ib katta masalalar ko'tardik. Bu shunchaki so'z bo'lib qolish kerak emas. Amaliy ishga o'tish kerak. O'sha kitoblar yozish kerak, darsliklarga kiritish kerak, kerak bo'lsa multfilmlar yaratish kerak, filmlar yaratish kerak, xalqlarga hamma tilda tarqatish kerak va ularni ongini o'zgartirib, ularni tarbiyalash kerak. Chunki bugun globalizm davri keldi. Bu yakka nima hozir hech ko'tarmaydi, bilasizmi? Hamma bitta joyda bo'lsa, bitta nima deydi? Hammani mustaqil davlatlik ekanligini hurmat qilamiz, lekin xalqlarning tarixi bitta ekanligini biz aytib, ularni ma'naviy jihatdan birlashtirishga xizmat qilsak, biz siyosiy jihatdan nima emas, masalan, konfederativ tashkilotlar bor, lekin biz o'zimiz olimlar o'sha ma'naviyati, tili, urf-odatlari, boshqalari, asarlari, alomalarini tanishtirib borsak, men o'ylaymanki, xalqni ongi o'zgarib boradi. Haqiqatan ham Turkiy davlatlar kengashini to'g'ri eslab o'tdingiz. Mana Turkiy tilli davlatlar kengashida ijtimoiy, siyosiy, iqtisodiy masalalardan tashqari aynan bizning milliy tariximiz, o'zligimiz, madaniyatimiz rivoji borasida ham bir yaxshi-yaxshi tashabbuslar ilgari surilyapti. Biz eslab o'tdik 100 tomlik o'sha Turkiy adabiyot durdonalari ham aynan Ozarbayjonda o'tkazilgan Turkiy tilli davlatlar kengashi tomonidan muhtaram prezidentimiz Shavkat Miromonovich tomonidan o'rtaga tashlandi. Samarqandda bo'lib o'tgan o'sha kengashda ham qator-qator o'sha Turkiy tilli davlatlar prezidentlari tomonidan bir ajoyib tashabbuslar ilgari surilyaptiki, bulardan ko'zlangan asosiy maqsad nima? Maqsad shu umummushtarak, umumiy tarixni yaratish, ma'naviyatni, milliy bir qadriyatlarni biz yana ham bir xalqlar, millatlar birlashish masalalari kun tartibida turibdi. Menimcha, naqd narsalarni yasab kerak. Bizning mana asosiy jastarimiz uchun, o'quvchilar men studentlar uchun, jastar uchun, masalan, jana yo'lda kela jatdik, qosinda Toshkentga Жастар деп айтамыз. Жастар деген ол бізде Қазақстанда мысалы 35 жасқа дейінгі жас болып есептеледі. А біз студентті де жас дейміз мысалы, оқушыны да жас дегіміз келеді. Негізінде міне нақты нәрселер деген кезде мен айтар едім, мысалы, қазір интеллектуалдық өзгеру заманы деп жатырмыз. Мысалы, жастар үшін немесе кәрілер үшін де интеллектуалды, мысалы, шайханалар ашу керек. Ошханалар ашу керек интеллектуалды. Сол жерде келіп, осындай, міне, біз жаңа бір сағат бойы сөйлесіп отырмыз. Шарайт яратыш керек, қар жиқаттан. Мысалы, өзі күтіпхана болыш керек, айси компьютерлер. Әрине, сіздер өзбек тілінде айтып жатырсыздар, мына кісі қырғыз тілінде айтып жатыр, мен қазақ тілінде айтып жатырмын. Бірақ осы бір-екі сағаттың ішінде бір-бірімізді жай түсініп жатырмыз. Ал сол шайхананың ішінде, сол асхананың ішінде, ошхананың ішінде отырып бірге адамдар үйстіп тамағын бірге ішсе, олар өзбек тілінде, қырғыз тілінде, қазақ тілінде бірге түсіне кетеді. Ол жағдай жасаймыз оған. Бизнесмендерге соны айту керек, біз кәсіпкерлерге. Ал енді екіншіден мен айтар едім, жазғы демалыс орындарын оқушыларға. Мысалы, қырғыз, өзбек, түркменнің балалары, тәжіктің, қазақтың, мысалы, келіп біздің Қазақстанда демалсын. Қазақстаннан келіп осы жерде демалсын. Сонда бір-бірімен 15 күн, 10 күннің ішінде балалар әртүрлі сөйлеп қатынасса, әрине олар ортақ тілді болып кетеді. Ешқандай энциклопедияның керегі жоқ болып қалады. Немесе айтады, бізге шығарып беріңдер сонда энциклопедия, немесе жаңағы сөздікті дейді. Өздері айтады, сұраныс пайда болады. Мысалы, әр бизнестің, әр экономиканың дамуы үшін сұраныс болу керек. Сол сұранысты жағдайларды біз тудыру керек, біз зерттеушілер. Мысалы, мен айтар едім, жастар, мысалы, шеберханаларын ашу керек біз. Мысалы, кішкентай балалардың базарын ашып қой керек. Кішкентай балалар, мысалы, жазда ата-анасына көмектесіп базарда жүреді. Немесе, даже мектепке бармай, оқу уақытында да жүреді. Ондай заң бұзушылық болмау үшін жазда, немесе жай кезде, мысалы, қазақтың балаларын базарын барып, өзбектің балалар үйрету керек. Базарды қалай жүргізу керек екенін. Қырғыздың баласын үйрету керек. Сондай нәрселер көбірек болса,
Я менімше мына күнделікті өмірден бастау керек. Әйтпесе біз бірден мысалы мен профессор Мажитовтың жазған кітабын міне түркі халықтары туралы оқыңдар дейміз. Ол дұрыс емес. Я ол бәлкім студенттерге болатын шығар. Ал енді базарда тұрған адамдар оны оқымайды. Оқымайды, уақыты да жоқ оның. Ол жұмыстан келіп, үйге келіп, базардан шаршап, ол кітап оқитын жағдайы жоқ. Ол бала шағасы бар, семьясы бар. Сондықтан сол базарлардың өзінде, мысалы, өзбек базары келе жатыр Алматыға деу керек, мысалы. Бір ай бойы болып кетсін бізде. Қырғыз базары келе жатыр Өзбекстанға деп сондай қатынастар жасау керек күнделікті. Сондықтан міне нақты осындай нәрселерді жасасақ, әрине бірлік нығая бастайды. Тоғыры. Ал нәтижесі ертең ақ пайда болады. Тоғыры, рахмат. Сізден тәкліпілер бар ма, мархамат? Қошымшағыларым, мәселен бізде жаш археолог деген болыш керек. Жаш лингвист, жаш тарихчы студенттерді біріктіру үшін. Шулардың өздерінің летний школаларды койтко жайык мектептери сабак бүткөндөн кийин мүмкүн кышкы мектептерин уюштуруп бизге окшоп жалпы орток түрк тилдеринде кимиси кайсы тилде болбосун. Бирок максат жалпы болуш керек. Жаш археолог эмне кылыш керек? Жалпы түрк тилдүү элдердин же болсо дүйнө археологиянын аймактарын кайсы жерде кайсы табылгалар, тарых алар дагы тармакта алып кетсе тилди изилдөө мына ушулар дагы кайсы бир деңгээлде бириктиретиле деген ойду айткым келет да. Бүгүнкү күндө Марказий Азия давлатларындагы хамкорлук 2022 жылдын декабр айында Казакстан Республикасы Президенти Касым Жомарт Кемелулу ва Өзбекстан Республикасы Президенти Шавкат Мирзиёевич Ташкент шаарында энди бу давлатлар стратегик эмас иттифакдаш давлатлар деген мухим хужатка кол койду. Bu degan so'z ittifoqdosh davlatlar. Bundan keyingi bo'ladigan ishlarning hammasi ana shu ittifoqdosh davlatda o'tadi. Mana shuni borada masalan o'tgan yili 4-oktyabr kuni Qozog'iston xalqi assambleyasi va O'zbekiston Respublikasi Madaniyat vazirligi huzuridagi millatlararo munosabatlar va xorijiy davlatlar bilan Do'stlik aloqalari qo'mitasi memorandumga qo'l qo'ydi. Memorandumni birinchisi Astana shahrida 2018-yili, ya'ni Qozog'istonda O'zbekiston yili munosabati bilan 27-iyunda qo'l qo'yilgan bo'lsa, kechagisi o'tgan yilgisi. Endi cheksiz muddatda xizmat qilish uchun prolongatsiya, ya'ni vaqti cho'zildi. Mazkur memorandumni bandlarini amalga oshirish borasida mana bugungi kunda biz vatandoshlar O'zbekiston Respublikasi fondi bilan, yozuvchilar uyushmasi bilan, Respublika ma'naviyat va ma'rifat markazi bilan, xalqaro Amir Temur jamoat fondi bilan, elchixona bilan hamkorlikda tig'iz ishlarni olib boryapmiz. Bugungi kunda mana bundan 2 yil muqaddam vatandoshlar jamoat fondi orqali, elchixona orqali, qo'mita orqali 6000 dan ziyod adabiy kitoblar bizni Qozog'istonga O'zbek tili maktablariga yetkazib berdik. Buni hammasi bugungi kunda mana shu maktab kutubxonalarida mavjud. Mana shu tarixiy voqealarni olish uchun men bundan bir necha yil muqaddam O'zbekiston Respublikasi arxiviga yana murojaat qilganman. Arxivda hech qanaqa hujjatlar bizlarga berilmadi. Afsuski, qandaydir bir to'siqlar bo'ldi. Lekin joriy yilni fevral oyida O'zbekiston Respublikasi arxivi hamda Qozog'iston Respublikasi aktivlari orasida memorandumga qo'l qo'yildi. Bu degan so'z endilikda biz ana shu sobiq Sirdaryo gubernasida xizmat qilgan bizni qozoq millatdoshlarimiz, o'zbeklar va boshqa millatdoshlarimizning arxivlari sizlarda saqlanadi. Bu arxivning 100 yillik tarixi bor. Juda ham kuchli arxiv. Men o'ylayman, endi biz ololmagan hujjatlar o'z yo'li bilan bizga beriladi degan bir katta yangilikni aytmoqchiman. Rahmat. Hozirgi kunda mana Chimkent shahar O'zbek drama teatri Qo'qonda, Vodiyda bo'lishdi, Samarqandda bo'ldi, Jizzaxda bo'ldi. Bu degan so'z madaniy aloqalar rivojlanmoqda. Kuni ertaga yana O'zbekistonlik ikkita shoiramiz Chimkentga borib, yozuvchi va shoirlar bilan uchrashuvlar o'tkazadi. Men yana bir yangilik buni oldindan balki aytishni o'zi bo'lmas.
joriy yili birinchi marotaba jahon o'zbeklarining qurultoyini o'tkazish ko'zda tutilmoqda. Qozog'istonda bu qurultoy har 2 yilda bir marta bizni davlatda o'tadi. Butun dunyodagi qozoq millatining vakillari kelib mazkur qurultoyda ishtirok etadi. Nima masalalar ko'tariladi? Masala nima ko'tariladi? Siz yashayotgan davlatda barcha imtiyozlar yaratib berilgan. Albatta, yaratilgan berilganligi orqasidan mana Qozog'iston o'zbeklarining xalq og'zaki ijodi kitobini chiqardik. Bu ham bo'lsa O'zbekistonda Qozog'iston yili munosabati bilan 2019-yili biz mazkur kitobni taqdimotini O'zbekiston Respublikasi yozuvchilar uyushmasida taqdimotini o'tkazdik. Bu kitob olamshumul bir voqea bo'ldi albatta. Ana undan keyin Qozog'istondagi o'tadigan qurultoyda ana shu qozoq millatidan, ya'ni Yevropadagimi, boshqa davlatlardagilar ishtirok etib, bizni Qozog'istondagi bo'layotgan yangiliklar, bu yerda vatanparvarlik tuyg'uni uyg'otish, Qozog'istonga bo'lgan mehr. Mana hozir Shahistaxon aytib o'tdi. Sohibqiron Amir Temurning farmoni ila 1395-yili Toyqozon quyildi. Toyqozon mana shu Ahmad Yassaviy maqbarasidagi qozon. Mana shunday qozonni analogichnisi Afg'onistonda Qobuldagi bir masjidda ham turgan ekan. Lekin u yerda ham Tabriziylar deb yozgan ekan. Men iltimos qildim, borib bilinglar, agar vaqtimiz bo'lsa o'taylik degan takliflarni ham berdim. Endi texnologiya rivojlanmagan desak, biz yanishamiz. Qarang, 7 xil metaldan toyqozon qurildi. Toyqozonning maketi nimadan ishlandi? Otni terisi yoyib qo'yadi, loydan qilinganini ustiga bu qotadi, ustiga echkini chavri, charvi moyidan yozuv yozilgan. Ahamiyat bersangiz, qanday bir texnologiya? Xo'sh, buni qanday savutishni yo'li bo'ldi desa, otlarning uyurini shuni atrofidan yugurtiradi. Bu haligi nima deydi? Yerni qandaydir bir deformatsiya nima deydi? Dribjet etadi-da, haligini plotnosti kuchayadi ekan va haligini epkinidan toyqozonni savush muddati tezroq bo'lar ekan. Mana texnologiya. Biz bugungi kunda bitta dona svarka ishlatilgan emas. Mana shuni hamma o'zi 4 bo'lakdan iborat. Men buni o'rgandim, bildim, olib kelib topshirdim, lekin afsus endi yana o'zimizga qoladi, o'zimiz yana o'rganamizda bu haqida bir kitob, chiroyli kitobcha yozib chiqamiz degan niyatimiz bor. Yana so'zimni so'ngida aytadigan bo'lsam, olimlar birlashsa tog'ni talqon qiladi. Olimlar tarqoq bo'lsa, elni yakson qiladi. Bu xulosaviy fikr. Shuning uchun olimlarga aytadiganim, ziyolilar birligi el birligi. El birligi eng asl qasiyat deydi qozoq xalqida. Shuning uchun ziyolilarning boshi bir bo'lsin. Xalqimiz savodli bo'lsin, kitobni ko'proq o'qisin va vatanparvarlik ruhida yana bir marta jonbozlik ko'rsatsin. Rahmat, Ikrom aka, rahmat sizga. So'kslardan alatnali ta'lim o'ta ko'p, saboq ala ko'p. Misol hozir men Gruziyadagi o'rta asrda qipshaqlar tarixi turali kitob yozib jatir, ayaqtadim. Misoli o'sha yerda qanday tulg'alar bo'lgan, Amis pasalar Kubasar degan bo'lgan. Әскери министр болған. Давидтың қасындағы әскери министр қыпшақ болған. Ал енді Тамараның кезінде Кутлу Арслан деген қыпшақ кәдімгідей реформаларды ұсынған. Оның ішінде ең бастысы, мысалы қазір Англияда ол соңынан пайда болады. Екі палаталық парламент мысалы. Сондай ұсынысты бұл Арслан ұсынған екен. Сондай нәрсені. Көрдіңіздер ме? Сол үшін басынан айырыла жаздаған. Өйткені ограниченная шектеулі монархия дейміз ғой негізінде. Сол ана билеушінің ана несі билеушілігі кеңінен толық болмас үшін ограниченный болу үшін соған сондай реформалар ұсынған.
мысалы қыпшақтар кезінде. Сондай-сондайда мемлекеттік деңгейдегі алатын әлі зерттейтін мәселелер өте көп тұлғалардан. Тек қана жаңағы, мысалы, медицина, математика, басқа салаларда ғана емес тарих. Яғни мемлекеттік басқару жүйесін бойынша, әскери, мысалы, тағылымдар бойынша алатын сабақтар өте көп негізінде. Сондықтан бұл салада әлі жасайтын жаңалықтар бар бізде. Ал енді түбі ақиқат іздесек, сол өткен тарихтан іздеу керек. Әлбатта. Әлбатта өзі ақиқат бақсыларда туғылады дейді. Тарих ісі әйні шу ақиқатларға құрылгендігіна haqqoni va xolis bo'ladi deb bekorga aytmaydi. Bugun o'ylaymanki, ko'rsatuvimizda yaxshi takliflar, yaxshi fikr-mulohazalar bildirildi. Tariximizni tadqiq qilish, targ'ib qilish borasida o'ylaymanki, O'zbekiston, Qozog'iston, Qirg'iziston, umuman turkiy tilli davlatlar olimlari yana ham birlashadi va tariximizni tadqiq qilish, ayniqsa buyuk allomalarimiz merosi faoliyatini o'rganish bo'yicha bir umumiy bir fundamental tadqiqotlarni yana ham ko'paytiradi degan bir maqsad bilan bugungi ko'rsatuvimizni yakunlaymiz. Sizlarga bugungi ko'rsatuvimizda ishtirok etganligingiz va bildirgan fikr-mulohazalaringiz uchun katta rahmat aytamiz. Qadrli teletomoshabinlar, shuning bilan bugungi ko'rsatuvimizga yakun yasaymiz. Dasturlarimizni kuzatib boring, tariximizga aslo befarq bo'lmang. Xayr.